Assalamu alaykum, akibki kapta shkolda, xonadonlar uyda va hamma yaxshimi? Allohumma hamdu sanolar shukr olamsin. Farg'ona Marg'ilonga mana Ulug'bek xizmat bo'lsa bemalol nomerlari bor, murojaat qilaverasizlar. İkkita Marg'ilonnikmi, xon? Doniyorbek. Doniyorbek ukamiz yangi boqyapti-ku, men o'zim shuni qo'limdan chiqarib beryapman. İşte mana shuni boqish olsun, ko'paytirsin. Shuni ko'paytiryapman aka, deysa yana ikkita beraveraman. Bekorga ham bera olaman, xijolat bo'lmanglar, mana to'g'on jo'natib yuboryapman. Bunisini malakni Vahob akam otlari nima? Bir ko'kcham, bu yoqda tuzi, Farg'onali aka. Ushoqqa beradi bittasi bu. Farg'on akami? Bu nomeri bo'lmaydi. Farg'on akami? Farg'on akami otlari ismidan ham chiqib qoldi. Farg'on aka edi menimcha. Ha, Farg'on aka bo'lishi kerak. Shuali tojik kaptan obor berdingiz-ku? Ha, tojik. O'sha gap, o'sha akam obor berasiz. Bo'ldi. Ayo, sizga qo'yaman aka-da. Ana akalar, o'zbeklar ikkita beraman. Akalar mana shunaqa odamni jo'natib, faloncha odam mana jo'natib yubordi. Sizni videolaringizni ko'ryapmiz. Kaptaringiz yoqmayapti desa, ikkita bekorga bera olaman. Hali o'zingiz mashinadan chiqib olib, pochta bas, mana baxt kelyapti, berib yuboryapman. Gap yo'q. Mana shunday addushi boqish olsin. Shotmaymi? Hozir nimadan kaptar kelyapti, xudo xolos, Andijondan. Sovg'aga. Mana bag'dan men berib olsam, ona yechib chiqqan ot, ha? Mana bu bitta modasi, Ulug'bek modasi. Ha. Doniyor bek bizga mana unisi nari, mana. Uni nari, Doniyor bek. Ulug'bek? Ha, gaplashib olaylik. Bo'ldi. Mana shu akamizga mana. Vakiga ana. Ulbodom siz ular bilishadi. Farg'onadagi tojik katta obod degan akasiga. Rahmat akalar, sog' bo'linglar. Videolar muomalasi kitobini o'qib qo'ya olasizlar. Keyin qadamchini oldim.